Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz. Assalomu alaykum azizlar, hurmatli futbol ishqibozlari. Bugun ham maksimum hali topgan joyimda mana shu videoni tezlik bilan tayyorlashga mahkumman. Doğru şu mesela bitti video çıkarıp koymasa bo'lmaydi. Kecha ko'pgina o'yinlar bo'lib o'tdi ve o'yinlarning ichida bizga tegishdingiz ham, o'zbek futbol muxlislariga tegishdingiz ham bo'ldi ve undan keyin bir intervyu yayinladi. Ana shu haqida ozgina gapiramiz. Dastavval Ispaniyaga yo'l olamiz. Ispaniyada Atletico Madrid haqidagi videoni nimaga deb Diego Simeone bir kun oldin tayyorlagan videomizni bir muxlisimiz aytganidek qo'yib bermabdi-da yigitlarga. Mana shunaqa O'zbekistonda bir jurnalist Atletico haqida video tayyorlagan va sizlar haqingizda iliq fikrlar bildirgan, men haqimda o'dalar o'qigan deb qo'yib berganda balkim nimadir bo'lar edi, lekin hech narsa bo'lmaganini va Mallorcaga jamoa yutqazib qo'yganini ko'rdik. Lekin bu bilan fikrlar o'zgarib qolmaydi. Milliy chempionatda hamma narsa bo'lishi mumkin. Real Rayo Vallecano yutqazyapti. Barcelona ham Rayo Vallecano bilan, Asasuna bilan qiynalib o'ynagan o'yinlari bor, duranglari bor. Xullas, top klublar milliy chempionatda baribir mavsum davomida qaysidir klubga imkoniyatni boy berishadi. Bu oddiy holat. Atletico kecha rosa harakat qildi. Dastlabki daqiqalarda Mallorca o'zi oxirgi payt yaxshi o'ynayotgan klub va Muriqi deb atalmish hujumchisi hozir kurash ushlagan. 4-chi uchrashuvda qatorasiga gol kiritdi va so'nggi daqiqalarda Atletico'ga Atletico rejimini yoqdi. Ruschada aytganda zerkalit qiladi-ku, akslantirdi. Akslantirish natijasida Atletico Madrid murakkab vaziyatga tushib qoldi va uchrashuvda Atletico yutqazdi. Mallorca 3 ochko egasiga aylandi. Atletico endi Yevrokuboklar yo'llanmasi uchun jiddiy kurash olib boradi. Boshqa varianti ham yo'q, ammo top klublardan farqli ravishda, Realdan, Barselonadan farqli ravishda, hatto Sevilladan farqli ravishda, yana kim Real Sociedaddan farqli ravishda bitta frontda kurash olib boradi. Shuning uchun hali imkoniyatlari bor deb o'ylayman. Simeone out deyishga shoshilmay turing. Shuningdek, Angliya maydonlarida Carabao Kubogi bo'lib o'tdi. 16dan 1 bosqichi bugun Manchester United Aston Villa bilan o'ynaydi. Unaqa katta turnir emas, ochig'ini aytaman. 92 ta jamoa qatnashadi. Angliya kubogidan farqli ravishda katta emas. Angliya kubogida adashmasam 700 nechtadir qatnashgan jamoalar. Bunda esa 92 ta klub qatnashadi, 20 ta Premier Liga vakili, keyin qolganlar 4 ta divizionni olib kelgan. Endi buni afzallik tomoni 4-chi divizion jamoasida ham qaysidir bosqichlarda o'ynash imkoniyati bo'ladi. Qaysidir top klub uning maydoniga kelishi mumkin. Ana shunaqa bo'ldi va bu galgi musobaqada London jamoalari omadsizlikka uchradi. Arsenal Brighton yutqazib qo'ydi, Tottenham Nottingham Forest'ga 0-2 hisobda yutqazib qo'ydi. Bularni tushunsa bo'ladi. Ya'ni Arsenal ham ikkita frontda jiddiy frontda kurash olib boryapti. Tottenham ham Chempionlar Ligasining play-offiga chiqdi. Ularni ma'lumot qilmaymiz. Ammo Chelsea'ning mag'lubiyati ruhiy ta'sir o'tkazishi mumkin klubga. Sababi, masalan, Brighton'dan chiqib ketish, Nottingham Forest'dan chiqib ketish, Liverpool masalan kecha Derby County'ga yutqazib qo'yganda ham hech kim uni ma'lumot qilmasdi. Penaltilar seriyasida darvozabon Kelleher umuman penalti qiroli ekanligini ko'rsatib berdi. Ammo top o'yin bo'lib qoladi-yu, Chelsea Manchester City tushib qoldi. Bunda Potter ham ikkinchi tarkibini tushirib yoki xotirjamlikka berila olmaydi. Baribir Manchester City bilan o'ynayotganligini his qiladi. Top o'yinning mana shu zarari bor yutqizgan jamoaga. Manchester City garchi ikkinchi tarkibi bilan tushgan bo'lsa ham, ba'zi tanimagan futbolchilarni tushirgan, darvozabon ikkinchi posbon tushgan bo'lsa ham, bu Manchester City, bu mashina aylanaveradi, boshqa qiladi va asosiy tarkib va ikkinchi tarkibdan o'rin olgan Grealishga o'xshagan, Mahrezga o'xshagan futbolchilar ham unda bunda xavf tug'dira olishadi. Ya'ni Manchester City xotirjam o'ynay oladi buni o'yinlarda. Shuning uchun Chelsea 0-2 hisobda yutqazib qo'ydi ushbu bahsda va Graham Potter muvaffaqiyatsizligi davom etyapti. Misol, Arsenalning Tottenhamning mag'lubiyati ta'siri unchalik katta emas. Manchester Cityga ko'rinishidan anons bo'lgan, barcha tomosha qilgan uchrashuvni yutqazib qo'ygan Chelsea mag'lubiyati farqli. Shuning uchun yomon mana shunaqa
16'dan bir de top klubga qarshi chiqasan va yutqazib qo'yasan, bu futbolchilarga ruhiy ta'sir o'tkazadi. Milliy chempionatda ham Manchester City yutqazib qo'ysa kerak degan bir xavotirni beradi. Lekin ko'ramiz, balkim kubok hamda milliy chempionat farqini Graham Potter shogirdlariga yaxshilab tushuntirar. Oxirga olib, adashmasam, Liverpoolda ushbu musobaqada g'olib kelgan edi. O'tgan yil esingizda bor, ikkita kubok sohibi bo'lgan-ku. Xulosasizlar, endi Italiyaga o'tamiz. Italiyada bir qator o'yinlar bo'lib o'tdi. Interning 6-1 hisobdagi g'alaba boshida durang bo'lib turgan edi, keyin majag'lab tashladi desak mubolag'a ishlatmagan bo'lamiz va turnir jadvalini yuqorisiga ko'tarildi. Bugun Juventus bilan Verona o'ynaydi va Roma. Roma ishtirokidagi uchrashuv nihoyat ham yurtimiz Eldor Shomurodov asosiy tarkibda tushirildi. Asos tarkibda tushdi, gap so'z yo'q, hamma umid qildi, boshqa qildi. 66 daqiqa o'ynadi, vaziyatlardan foydalana olmadi. Yaxshi vaziyatlar bo'ldi. Men o'yinni tomosha qilib o'tirganimda bir narsa o'tdi xayolimdan. Ochig'i, Eldor shuncha imkoniyat bermadi-yu Jose Mourinho. Go'yoki kerak bo'lib qolganimda meni tushiryapsanmi deb turib, sal unaqa kuyib pishib o'ynamayotgandek tuyuldi. Ochig'i menga shunaqa ko'rindi. Va 66 daqiqada uning o'rniga Abraham tushdi, Abraham gol urdi. To'g'ri, Sassuolo javoban berdi, chiroyli gol bilan javob berdi, 1-1 bilan tugadi. O'yindan keyin yana Jose Mourinho ko'p ehtimol bilmayman, endi chiqar videoni yuklab bo'lgunimcha. Endi o'zimizga shunday ko'rinsa kerakda, 16 futbolchining ichida bitta futbolchi yanvarda ketish kerak. U jamoadoshlariga xiyonat qildi. Bolini berib o'ynamayapti degan mazmunda gap gapirdi. Bilmadim endi o'yindan kelib chiqib u kimligini topish juda ham qiyin. Birgina Eldor Shomurodov emas, boshqalarda ham epizodni oxirigacha o'ynamaslik kuzatildi. Agar Eldor Shomurodov haqida bo'lsa bu gap, bundan fojia yasamasligimiz kerak. Eldor menimcha Romadagi javobi to'g'ri bo'ldi. Chunki bu yil uni olib o'tirishdi. Olib o'tirgandan keyin ikkinchi hujumchi sifatida ham foydalanmayapti va yanvarda Jose Mourinho bu haqida aytmagan bo'lsa ham ketishi kerak. Bu jamoadan ketishi kerak. Chunki o'zining-da ishtiyoqi qolmagan bo'lsa, boshqa bir motivatsiyani izlash juda ham mushkul bo'ladi. Torino, Bologna uni kutyapti. Masalan, Bolognaga borib turib, mazza qilib o'ynashi mumkin. Kecha Inter bilan o'yinda Bologna edi, Bologna. Mana shunaqa futbolchiga ehtiyoj sezayotgani ko'rindi. Shuning uchun Jose Mourinho gapiraveradi. Jose Mourinho'ning odati bu jamoasi yutqazdi-da, 1-1 yutqazdi-da endi. Yutqazib bo'lib turgan paytda, ochko yo'qotgan paytda, turnir jadvalida baribir pastlagan paytda aybni boshqalarga to'nkab ketish bu ala Jose. Jose uslubi. Jose hali ham mana shu uslubidan qolishmayapti. U yigitlarni himoya qilish tugul, aybni butunlay shu bitta futbolchi yaxshi o'ynay olmagan ekanda, Sassuolo shuning uchun 1-1 qilib ketibdi. Mana shuning uchun ham Portugaliyalik ajoyib bir paytlar ajoyib bo'lgan mutaxassisning obro'si borgan sari tushib ketyapti. Chunki u maydalashib qoldi. Durang aybini futbolchilarga to'nkaydigan darajadagi shaxsga aylandi. Bunaqa joydan Eldor tezroq qochish kerak, surish kerak. Azizlar, mana videoni shu yerda to'xtataman. Ko'rishguncha. Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz.